Qani, keting hozir menga ikki martalab qaradi. Yo'q, man Qaradingmi? Qaradi. Qaradingmi? Zarina, pasut. Ha, qaramadim, Ey, aldama, qo'lini qo'lima, aldama. Qiz bola bilan нормальный gaplash. Al qo'lingni, al, al. Kimsan o'zi? Voy. Tisim qani? Ey. Hey! Ha. Ana boringlar, uringlar. Bir kuchga hammamiz borib uraylik. Iltimos. Ey, o'l, yer. Bir, to'xta, uchga sanamadi-ku. Bir. Разминка. Hey, ur! Ur, ur, ur! Man qiz bola urmayman. Man uraman. Miya zarbasi. Endi kalla ishlab ketadi. San ham nimadir qil. Ha? Nega? Nima bu? Qiz bolani sumkasida hamma narsa bo'ladi. 5 kilolik gantel tushib ketsa ham hayron qolmasdim. Ke. Mana muring, mana muring. Ha, ke bacham, tez. Ko'tar. To'xta. Basharam biz tashladimmi? Tizzasiga ham tegmadi. Evet. Bora qol, qizing urishyapti. San bor? Sani qizingni birinchi urishyapti. E, qochi. Jonim! E? Butun o'qidik, uchini qarani uni. Cho'chib tashlasa kerak. Yo, kalta yeb qaytib keladi. Yo'q, Hey! Yo, senlar emas, o, sen. Men hozir kalta edim-ku. Sal buyoqqa ko'zimga uxlatdi. Nima bo'ldi? Ko'ziga qo'lim tiqa olmadim. Tiqasizmi? Tiqaman. Ketdi qayerda? Fireball.